Oy, Bert! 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 Ha, nima deysan, Ernie? Menda ajoyib g'oya bor. Kel, o'zimizni hayvonlar deb tasavvur qilamiz. Yaxshi, meni yo'q deb tasavvur qila qol. Birpas shoshmay tur. Mushuk bo'lishga nima deysan, ha? Xo'sh? Mushuk? Ha? Mushuk, yaxshi. U ozoda. Yaxshi, Bert. O'zimizni mushuk deb tasavvur qilamiz. Uzun mo'ylovli, quloqlari uchli, paxmoqqana. Bo'ptimi? Ha, bo'pti, bo'pti. Tasavvur qil, tasavvur qil. Tasavvur qil. Tasavvur qil. Biz mushuklarmiz. Voy, qara, Bert. Biz mushuklarmiz. Jinimizni ko'r. Ha, miau, miau, miau. Miau, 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 miau. Xor, xor. Voy, Bert, menimcha biz butkur boshqa hayvonmiz. Xor, xor. Sigirlar. O'zimizni sigir deb tasavvur qilamiz. Sigir. Ha, tasavvur. Tasavvur qil. Tasavvur qil. Tasavvur qil. Qo'yil, Bert, biz sigirlarmiz. Kechirim, qo'ng'iroqchamni ko'r. Ma, mara endi, mara. Mana shunday. Yasha. Mu. Mu. Ammo sut berolmaymiz. Mu. Yaxshi, endi o'zimizni aardvarklar deb tasavvur qilamiz. Yo, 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 yo. Sen mushuk sigirni ayting. Endi men tanlayman. Mayli, naytishga nima deysan? Yo, yo, yo. Tasavvur qilaylik, biz jamiki jonivorlar ichida eng oliy janobimiz. Parrandalar shohi. Osmon faxri. Joshqin, sodiq, g'amxo'r, mohir. O'zimizni kaptarlar deb tasavvur qilamiz. Kaptarlar. Ernie, tasavvur qil. Tasavvur qil. Tasavvur qil. Biz kaptarlarmiz, Ernie. Ajoyib kaptarlar. Ha, Bert. Ha. Qani, Ernie, sen mag'rur kaptarsan. Yaxshi. Ku, ku. Qani ortimdan. Ku. Nima? Ku, ku, ku. Mana shunday. Quloq sol. Ku. Ha, Bert. Ku. Bert. Menda yana bir g'oya bor. Kel, endi o'zimizni o'zimiz deb tasavvur qilaylik. O'zing shunday qilaver. Ku. Axir, ku. Men haligi naqadar ajoyib. Tasavvur qil, tasavvur qil, tasavvur qil. Ku. Ku. Hay, snikka nima yeysan? Noni shoq. Buni tasavvur qilish qanday soz. Ku. Ku. Yur, Erni, bog'ga boramiz. Haykallar ustida o'ynaymiz. Go! Go! Yeah? Go! Bert?